Endi shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan tanishing. Buxoro shahridagi ishga marhamat mono markazida Buxoro shahar aholi bandligiga ko'maklashish markazi tomonidan yoshlar hamda ishsiz fuqarolarni ish bilan ta'minlash va tadbirkorlikka jalb qilishga yo'naltirilgan mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Yarmarkada 30 ga yaqin tashkilot va xususiy korxonalar o'zining 450 dan ortiq bo'sh ish o'rni bilan qatnashdi. 60 nafar fuqarolarga ishga kirish uchun huquqiy maslahatlar berildi va 37 nafar fuqarolar ish bilan ta'minlandi. Aholi bandligini ta'minlash doirasida davlatimiz rahbarining bevosita topshiriqlari asosida mutasaddi tashkilotlar tomonidan keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Viloyat prokuraturasi tashabbusi bilan Buxoro shahridagi ishga marhamat monomarkazida o'tkazilgan yarmarka ham ayni yo'nalishdagi ishlarning mantiqiy davomi bo'ldi. Shu kuni ishsiz fuqarolar o'z tanlovlari bo'yicha ishga joylashishgan bo'lsa, aksariyat ishtirokchilarga markazda tashkil qilingan kurslarda o'qish bo'yicha yo'llanmalar ham taqdim qilindi. Yarmarka davomida 30 ga yaqin tashkilot, xususiy korxonalar davlat tashkilotlari jalb qilindi. Bu bo'sh o'rinlar vakansiyasi kimlar joylashadi degan savol bor. Aynan bu savolga har bir mahalladan hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli o'z hududidagi ishsiz ayollarni, ishsiz yoshlarni jalb qilishdi va hozirning o'zida 30 ga yaqin fuqarolar ishga joylashtirildi. Shu yerning o'zida ishga joylashtirib shartnomalar qilindi. Xotin-qizlar bandligini ta'minlash ham bugungi kunning ustuvor vazifasi sanaladi. Bu masala yarmarkada asosiy diqqat markazida bo'ldi. Natijada ishsiz ayollar o'zlariga yaqin va qulay sharoitda ishlash imkonini qo'lga kiritdilar. Hozirda mana markazda o'tkazilayotgan yarmarkada 60 nafar vakans bilan ishtirok etyapman. Bundan 37 nafar ishchi kuchi bilan shartnoma qilishga muvaffaq bo'ldim. Mamlakatimizda xotin-qizlarimiz uchun shunaqa sharoitlar borligidan bugungi kunga kelib mana mana markazda xotin-qizlarni o'qitib, ish bilan ta'minlayotganlarida va bugungi yarmarkada ishtirok etib, Nur Muhammad tekstil korxonasiga ishga qabul qilinganimdan xursandman. Bu yerda oilam uchun qo'shimcha daromad kirgizishga va kelajakda yaxshi mutaxassis bo'lishga aminman. Mahallamizni ishsizlikdan xoli hududga aylantiramiz shiori ostida keng ko'lamda boshlab yuborilgan mehnat yarmarkalari barcha hududlarda ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Eng asosiysi, ulardan ko'zlangan natijalarga ham erishilyapti.